bugungi video рoзыгрishchilar ya'ni qimorbozlarning fishkalari haqida bo'lib o'tadi ya'ni ularning mashinstva haqida sizlarga ozgina tushuntirib o'taman bugungi videoni oxirgacha tomosha qiling ko'zingiz ochilsin bu odamlarga aldanmang bu odamlarga ahmoq bo'lmang ey xalqim o'zbegim musofirlarim ko'zingizni oching bu insonlarga aldanmang videoni oxirgacha tomosha qiling dunyosi uchun oxiratini sotgan pullar uchun mansab obro'yi uchun oxiratini sotgan haromxo'rlarga aldanmang do'stlarim demak videoni oxirigacha tomosha qiling siz uchun bugun manfaatli video bo'ladi inshaalloh daston muxtorov bilan gaplashgan запись telefonda gaplashgan ham turibdi dastonga uch kun muhlat beramiz o'yinlarni yig'ishtirib полный hammasini sidirib udalit qilib kanallaridan videolarni hammasini udalit qilmasa записlari hammasini qo'yib beramiz daston muxtorovni qilgan mashиnиva odamlarni qanaqa qilib aldagani qo'lida ishlagan o'zini xodimlari o'zini yaqinlari o'zini yonida yurganlari nima qilganlarini qanaqa qilib harom pul topganlarini hammasini, hammasini manga aytib bergan daston bu videoni ko'rayotgan bo'lsang bu sanga aniq atvet bundan keyin shu videolaring hammasini uch kun ichida hammasini yo'qotib to'xtatmasang san bilan boshqacha gaplashamiz navoiyda qayerda turishing hammasi adresdan hammasi bor ichki ishlar prokuratura vazirlik hammasi bilan xudo xohlasa san aynan san bilan gaplashamiz gelik qo'yib qo'yibman mercedes be qo'yib qo'yibman deb odamlarni uxlatib qanaqa qilib hammasida fakt hujjat asos bilan hamma guvohlarimiz bilan hammasi tayyor turibdi tushunyapsanmi sud bo'lsa to'g'ri ikki yuz yetmish sakkiz bilan ketasan tushunyapsanmi sizlardan bir iltimos videoni oxirigacha ko'ring va iloji boricha layk bosib yaqinlaringizga yuboring assalomu alaykum v rahmatullohi bugungi videoyimiz butun o'zbekiston respublikasi xalqiga o'zbekiston respublikasi prokuraturasi o'zbekiston respublikasi ichki ishlar o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasi nima uchun hammang jimsizlar nima uchun hammang jimsizlar sizlar xalq uchun xizmat qilishingiz kerak nima uchun xalqni kissasini qoqib noqonuniy ish o'tkazib odamlarni aldab mashinsva qilib faqat soqqa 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 qilayotganlarni nima uchun ishi ustidan ish ko'rilmayapti nima uchun ba'zi bir joylarda ish ko'riladi ba'zi bir joylarda ish ko'rilmayapti nima uchun xohlaganicha o'zbekiston ichida yurib noqonuniy faoliyat o'tkazayotgan insonlar bilet sotayotganlar mashina qo'yayotganlar odamlarga qilishga targ'ib qilayotganlar ya'ni targ'ib qilayotgan qimor o'tkazayotganlarga nima uchun ish ko'rilmayapti bugun sizlarga bu ro'zigrishhilarni eng katta fishkalarini tushuntirib o'taman bu xalqni ko'zini ochish uchun odamlarni ko'zini ochish uchun ya'ni rozigrishchilar qanday qilib mashin qiladi bularning почти to'qson foiz to'qson to'qqiz 90, yuz foizi ham bir fishkani qilishadi ya'ni bu fishkani sizlarga tushuntirib o'taman bular hammasi rozigrish final o'tkazadi va finaldan keyingi efirini o'chirib tashlaydi tushundingizmi ya'ni qanchadan qancha rozigrishchi bo'lsa ham masalan yuz o'yin o'tkazgan bo'lsa bor yo'g'i o'nta yoki o'n beshta final o'yini turgan bo'lsa turadi bo'lmasa yo'q nechta kanalga kirib ko'rdim bittasida ham umuman e, yo'q tushunyapsizlarmi nima uchun ular finalni pramoy efir qilib nima uchun pramoy efirni o'chirib tashlashadi youtube to'lib qoladimi yoki telefon to'lib qoladimi yo'q yigirma yildan beri turgan videolar bor bu, youtubeda bular nima uchun o'chirib tashlashadi chunki o'sha finalda ular e, ko'z boylag'ichlar qanaqangi fokus qiladigan bo'lsa ularni fokuslari ularni sirlari ochilib qoladi agarda ularni finallari tursa turgan bo'lishi mumkin bir ikkitasiniki masalan aka ukalar kanalida bir ikkita video turibdi qolganlari o'chib ketgan o'chib ketgan videolarda mashиnisвa bo'lgan yuz foiz bo'lgan nima uchun ular o'chirib tashlagan o'sha o'chirib tashlagan hamma ro'zigrishchilarda o'zini fishkasi o'zini maxanyatsiyasi bor yuz foiz o'zini odamiga chiqaradi yoki chiqqan odamga uh, kelishgan bo'lishadi xullas har xil fishkalari bor xullas uh, bu yerda man sizlarga mana uh, ro'yxat tuzib qo'ydim kimlar розыгрыsh uh, o'tkazib hozirgi kunda gigant gigant bo'lib uh, ketgan qanday qilib hozirgi kunda o'zbekiston ichida bemalol yurishibdi yoki rossiyada bemalol odamlarni aldab yurgan bir ikkita qimorbozlarni ya'ni haromdan qo'rqmaydigan haromdan hazan qilmaydiganlarni sizlarga tushuntirib beraman aytib o'taman masalan aka ukalar hozir ham aytib o'tdik bu aka ukalar finalda masalan pramoy efirda kirsangiz oltmish sakkiz oltmish yetti deb boring oltmish beshinchi final turlari turibdi to bugungi kungacha bo'lgan bir ikkitasi bor qolgan uyoq'dagi oltmishtasi undan oldin bo'lib o'tgan yuzta yoki mingta o'yin qani ular videolari qani yo'q nima uchun yo'q chunki ularni hammasida aralashgan masalan oxirgi chiqargan oltmish sakkizmi oltmish to'qqizinchi turida mana pрямой efir tugab qoladi oltmish uchda ham shunaqa bo'lgan oltmish to'rtda ham shunaqa bo'lgan adashmasam oltmish beshta ham shunaqa bo'lgan manda nimalari bor o'zidan o'zi tugab qoladi video ya'ni pramoy efir bo'lib turadi uzr uzr telefonimizni zaryadka qilmayamiz uzr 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 akaxonlar opajonlar astag'firulloh unaqa bo'lmaydi ya'ni man bu gaplar bilan nima demoqchiman bularni maxaatsysi nimada finalda o'zini uz o'zlariga o'zini yaqinlariga kelishib qo'ygan odamlarga mashina chiqarishadi sizlar ko'r bo'lib sizlar ko'zingizni ochmasdan bularni tomosha qilyapsiz просто sizlarni aldab ketganini bilmay ham qolasiz prosta aldab o'tib ketadi bilmay ham qolasiz keyin judayam ko'p kanallar juda yam ko'p kanallar o'chirib tashlagan prямой efirlarni juda yam ko'pchiligi masalan akam bo'lasiz o'chirib tashlagan final turlarini faqat qaysilari turadi maxanyasiya qilmaganlari turadi ya'ni mahaatsiy o'tkazmagan final turlari bo'lsa o'shalar turadi qolgan hammasi o'chadi masalan akam bo'lasiz degan kanal mingtaga yaqin final o'tkazgan mingtaga yaqin shundan bor yo'g'i bo'lsa bitta ikkitasi yoki o'ntasi bo'lishi mumkin bo'ldi qolgan to'qqiz yuz to'qsontasi yo'q nimaga yo'q chunki o'zini odamlarga chiqargan ukam bo'lasiz ham xuddi shunaqa mana daston muxtorov keyin bunyod nomer один bular hozir o'zbekistonda yuribdi keyin buni qarindoshi bor jonibek degan bu ham hammasi o'zbekistonda yuribdi daston muxtorov bilan gaplashgan за telefonda gaplashgan ham turibdi dastonga uch kun muhlat beramiz o'yinlarni yig'ishtirib polnый hammasini sidirib удалить qilib kanallaridan videolarni hammasini удalit qilmasa zapislarni hammasini qo'yib beramiz ota onasini qo'shgani uchun man uni kechirib videolarni to'xtatgandim doston muxtorovni qilgan masшиниa odamlarni qanaqa qilib aldagani qo'lida ishlagan o'zini xodimlari o'zini yaqinlari o'zini yonida yurganlari nima qilganlarini qanaqa qilib harom pul topganlarini hammasini manga aytib bergan doston bu videoni ko'rayotgan bo'lsang bu sanga aniq atvet bundan keyin shu videolarin hammasini uch kun ichida hammasini yo'qotib to'xtatmasang san bilan boshqacha gaplashamiz navoiyda no qayerda turishing hammasi adreslarnn hammasi hammas bor ichki ishlar prokuratura vazirlik hammasi bilan xudo xohlasa san aynan san bilan gaplashamiz gelik qo'yib qo'yibman mercedes ben qo'yib qo'yibman deb odamlarni uxlatib chiptalarni biletlarni kimga chiqaryapsan qanaqa qilib odamlarni uxlatyapsan bular haqida hammasida fakt hujjat asos bilan hamma guvohlarimiz bilan hammasi tayyor turibdi tushunyapsanmi sud bo'lsa to'g'ri ikki yuz yetmish sakkiz bilan ketasan tushunyapsanmi ota onangni qo'shganing uchun man to'xtatgandim ota onangni qo'shganing uchun to'xtat hoziroq o'sha yoningdagi yoningdagi sani hozir bunyod nomer odin va doston muxtorov kanallari va jonibek kuyoving o'sha hammang hammang to'xtat bu sizlarga ogohlantirish man bir o'zimman alhamdulillah olloh orqamda turibdi olloh taolo biz bilan ollohni yo'lidagilar biz bilan sanlar ko'pchiliksizlar to'g'ri shaytonni askarlari ko'pchilik bo'lishi mumkin lekin ollohni askarlariga baribir nusrat keladi insholoh bu dunyoda bo'lsin yoki u dunyoda bo'lsin farqi yo'q man qo'rqmayman hech biringdan hech biringdan pul sil olgan emasman alhamdulillah keyin azizbek degan e, bu ham o'tkazadi shuni final turlari o'chirib tashlagan ilyos uz o'chirib tashlagan maxtumquliy bu o'zbekistonda yuribdi bu maxtumquli kanali shovotda adashmasam keyin otabek alijonovich bu eng katta mashhur rozigrishchilardan bu oxiratini pullar uchun sotib yuborgan pullar uchun любой narsasini sotadigan otabek alijonovich ya'ni man bular qilayotgan ishlari yuz foiz haromligini yuz foiz noqonuniy ekanligini yuz foiz mashинисva ekanligini sizlarga tushuntirib beryapman bularni final turlarini videolari o'chirilgan hammasiniki hammasiniki o'chirilgan kim bo'lishidan qat'iy nazar qaysi roziгrishchi bo'lishidan qat'iy nazar qay birini ko'rsangizlar hammasi o'chirib uç tashlagan nimaga o'chirib tashlagan chunki ular mahaniyatsa ma qilishgan mashinsva qilishgan o'chirib tashlagan bo'ldi bahodir uz kanali keyin hamma tanigan sher shou kanali bu bola ham hamma final turlarini o'chirib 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 sidirib orqasida najas qoldirmasdan o'zicha tozalab yuribdi lekin hammasini olloh ko'ryapti o'zi olloh ko'ryapti hozir mana bilet sotyapti undan olayotgan odamlar ham tushunmadim man kalta fahmmi pramoy efirlarda biza ikkimiz suhbat qildik o'sha sherzod degan bilan ko'rdingizlar nima deayotganini sakson besh mingta odam ko'rdi uni basharasini ko'rdi basharasini na dinni na qonunni na vatanini hech nimani bir hurmat qilmaydigan pul uchun yaqinlarini ham sotib yuboradigan inson tushunyapsizlarmi astag'firulloh keyin bir e, akamiz bor bu akamizni shaxsiyati yaxshi lekin o'tkazayotgan ish xato ya'ni bu ruslan akamiz ushoo bu akamiz ham hammasi final turlarini o'tkazgan turlarni şey yani. o'chirib tashlagan yuztami yoki yuz mingtami nechta final o'tkazganini bilmaymiz ham lekin avvalgi turgan videolari bizada turibdi hammasiniki xullas man ruslan <laughs> akamiz bilan ham gaplashganman bu yerdagi doston muxtorov bilan ham gaplashganman bular <laughs> bilan <laughs> gaplashganimizda telefonda biz do'stona gaplashganmiz hurmat qilib bir birimizni hurmat qilib gaplashganmiz lekin hozir ular har pramoy efirlarida g'iybatchi u bu unaqa bunaqa deb gapirishadi ular o'zbekiston ichida yurib o'zbekiston ichida yurib qonunni buzishyapti bizni o'zbek davlat dinimiz bu islom dini islom dinidagi qonunlar ham bu shariat ham bizga qonun hisoblanadi nima uchun ham islomni ham ham konstitutsiyani ham nima uchun hurmat qilishmaydi bular nima uchun ichki ishlar prokuratura vazirlik yoki kiber xavfsizlik nima uchun bularga ish ko'rmayapti nimaga sizlarga pul berganmi pora berganmi bular nima qilishgan nima uchun bo'ldi man bir o'zimman bir o'zim bo'ldi mani qamanglar mani yo'qotinglar men gapirmayman keyin mani удалит qilib tashlanglar manga bosim qilinglar lekin lekin xalq xalq nima deydi tez boyishni xohlagan kambag'al xalq aldanib yuraversinmi aldanib yuraversinmi yuraversinmia qora marvarid kanali mana jayxun degan bola bilan gaplashdik telefonda nima deyotganini o'zi tushunmaydi ey to'xtatinglar buni jayhunbek sanga ham iltimos to'xtat bu hamma blogerlarga hamma ro'zigrishchilarga iltimos to'xtatinglar to'xtatinglar sanlarni ham farzandlaring bor sanlarni farzandlaring qimorboz bo'lishini xohlaysanmi sani farzandlaring ya'ni qimorboz bo'lishini xohlaysanmi qimor bu yuz foiz qimor chunki tavakkalchilikka asoslangan har bir o'yin qimor hisoblanadi nima deyayotganini o'zlari tushunishmaydi olloh sizlarga hidoyat bersin olloh sizlarga insof bersin to'xtatinglar vaqti borida to'xtatinglar ertaga kech bo'lishi mumkin to'xtatinglar vaqt oz qoldi hammanga muhlat berildi hammanga haqiqat yetkazildi biz olloh bilanmiz siz kim bilansiz shayton bilanmi iblis bilanmi tanlang